Avvalambor assalomu alaykum barcha ummati Muhammadiya. Men Abdulaziz Karimman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, kompozitorman. San'atkor bo'lishimga qaramasdan, avvalambor alhamdulillah musulmonman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummatiman. Bugun Facebookda Nargiza Saidova degan bir ayolni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga haqoratlik yozgan iflos jirkanch gaplarini o'qib, to'g'risi ko'z yoshlarimni tutolmadim. Yana kamiga bu Nargiza Saidova O'zbekiston axborot texnologiyalar markazini o'rinbosari etib tayinlabdi. Ya'ni bunaqa ablahga mansab ham berilibdi. Barcha ummati Muhammadiyadan men Abdulaziz Karim iltimos qilamanki, qo'linglardan kelsa O'zbekiston hukumatiga arz qilsanglar, shikoyat qilsanglar. Qachongacha bunaqa ablah, nomard, nokas insonlar dinimizni dushmanlariga mansab beriladi? Prezident Mirziyoyevga hatto shikoyat yozish kerak. Bunaqa ablahlarga mansab berilishi mumkin emas, do'stlar. Biz Buxoriylar, Maturidiylar, Naqshbandiyalar tuprog'idan chiqqan mu'minlarmiz. Nahotki bizani tuprog'imizdan chiqqan, hatto bunaqa buyuk simolarni tuprog'ida yurgan bunaqa ablahlarga mansab beriladi? Bunaqalarni ustidan hatto jinoiy ish ochish kerak. Buni nima haqqi bor payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga haqorat qilib, uni sotak deb yozishga nima haqqi bor bunaqa iblislarni? Nahotki ummati Muhammadiyya bunaqalarni ustidan chora ko'rib arz qilmaydi. Hukumatga arz qilish kerak. Bunaqa ablahlarga mansab ham berish kerak emas. Bunaqalarni haydash kerak barcha davlat hukumat idoralaridan. Men san'atkorman, men kompozitorman, lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummatlariman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga til tegizgan ablahlarni o'zimga dushman deb bilaman. Ummati Muhammadiy nahotki nahotki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga til tegizsa, sizlar jim o'tirsanglar. Nega bu iflos mansabda o'tirish kerak? Nega bunga qarshi biron bir jazo chora ko'rilmaydi? Nega yozmaysizlar hukumatga? Ey ummati Muhammadiyya. Musulmonmiz deb tilda aytamiz. Qani, qani bizning payg'ambarimizga sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan hurmatimiz? Nega ularni shunchalik haqorat qilsa jim o'tiramiz. Eh, afsus. Assalomu alaykum. Bugun turli tarmoqlarda men bilan bog'liq bo'lgan fikrlar keng muhokamaga sabab bo'lmoqda. Bu voqealar o'zi bir hafta avval sodir bo'lgan. Ularni hozir to'xtalib o'tsam, nimadan boshlangan, nimaga sabab bo'lib, nima uchun shunday yozilganini gapiradigan bo'lsam, xuddi o'zimni oqlayotgandek ko'rinishim mumkin. Qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, tushunmovchilik bo'lgan. Lekin bu to'g'risida hozir gapirish niyatim yo'q. Asosiy niyatim men bir xudoni bandasi sifatida turli talqinlarga sabab bo'lgan va keskin tortishuvlarga sabab bo'layotgan o'sha fikrlar uchun barcha musulmonlardan samimiy uzr so'ramoqchiman. Barchamiz Alloh oldida javobgarmiz.